O'zbekiston va Xitoy Afg'onistondagi vaziyatni muhokama qildi. Kecha 25-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashev, Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Tizian Yan bilan uchrashuv o'tkazdi. Tomonlar Afg'onistondagi vaziyatning rivojlanishi bo'yicha fikr almashib, mamlakatda tinchlik jarayoniga o'zaro ko'maklashish masalalarini ko'rib chiqishdi. Tinchlik va barqarorlikni ikki tomonlama asosda, shuningdek, xalqaro tashkilotlar, xususan, Shanghay hamkorlik tashkiloti Afg'oniston muloqot guruhi doirasida qo'llab-quvvatlashga qaratilgan sa'y-harakatlarning maqsadga muvofiqligini ta'kidladilar. Birodar afg'on xalqiga har tomonlama iqtisodiy va gumanitar yordamni davom ettirish, shuningdek, Afg'onistonda doimiy tinchlikni o'rnatish bo'yicha sa'y-harakatlarda mintaqa mamlakatlarining ulkan roli qayd etildi.